Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli o'qituvchilar. Navbatdagi 26-chi video darsimizni boshlaymiz. 26-chi video darsimizning mavzusi hodisalar haqida bo'ladi. Demak, hodisaning o'zi nima? Hodisa hayotimizda, jamiyatda, tabiatda ro'y berishi mumkin bo'lgan yoki ro'y berishi mumkin bo'lmagan jarayonlar hodisa deyiladi. Yoki bundan tashqari tajriba sinovi o'tkaziladi, masalan, amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladi. Shulardan olinadigan natijalar ham hodisaga misol bo'ladi. Endi hodisani 3 turga bo'lamiz. Birinchisi mumkin bo'lmagan hodisa, ikkinchisi muqarrar hodisa, uchinchisi tasodifiy hodisa. Endi mumkin bo'lmagan hodisa deganda, berilgan sharoitda ro'y berishi mumkin bo'lmagan hodisa, mumkin bo'lmagan hodisa deyiladi. Berilgan sharoitda ro'y berishi aniq bo'lgan hodisa, muqarrar hodisa deyiladi. Berilgan sharoitda ro'y berishi ham mumkin, yoki ro'y bermasligi ham mumkin bo'lgan hodisa esa tasodifiy hodisa deyiladi. Endi tasodifiy hodisani yana 3 turga bo'lamiz, klassifikatsiyalarga ajratamiz. Birgalikda mumkin bo'lgan hodisalar, birgalikda mumkin bo'lmagan hodisalar, teng imkoniyatli hodisalar. Endi agar ikki hodisa birgalikda ro'y berishi mumkin bo'lsa, yoki ikki emas, bir nechta hodisa birgalikda ro'y berishi mumkin bo'lsa, u mumkin bo'lgan hodisa deyiladi. Agar hodisalar ikkita yoki undan ortiq birgalikda ro'y berishi mumkin bo'lmasa, ular birgalikda bo'lmagan hodisalar deyiladi. Agar ikki yoki undan ortiq hodisa hammasi bir vaqtda bo'lishi mumkin bo'lsa, u holda u teng imkoniyatli hodisalar deyiladi. Demak, endi mana shu aytilganlarga masalalar yechish yordamida mana shu hodisalarni tushuntirishga harakat qilaman. Demak, birinchi masalaga e'tiboringizni qarataman. Sinfdagi 25 o'quvchidan ikkitasi tug'ilgan kunni 30 fevraldan nishonlaydi. Bu qanday hodisa? A javob muqarrar hodisa, B javob mumkin bo'lmagan hodisa, C javob tasodifiy hodisa. Demak, biz bilamiz, fevral 28-chi, eng ko'pi bilan 29-chi sanadan tugaydi. 30-chi sana fevral oyida mavjud emas, shuning uchun to'g'ri javob B javob mumkin bo'lmagan hodisa. Endi agar shu sanani, demak, 29-chiga o'zgartiradigan bo'lsak, fevral oyida har 4 yilda bir marta 29-chi sana bo'ladi. Shuning uchun agar bunday bo'ladigan bo'lsa, ya'ni sinfda 25 o'quvchidan ikkitasi tug'ilgan kunni 29 fevralda nishonlaydi, bu qanday hodisa deydigan bo'lsak, endi u holda C javob o'rinli bo'ladi, u tasodifiy hodisadan iborat bo'ladi. Endi ikkinchi masalaga e'tiboringizni qarataman. Demak, muqarrar hodisani toping. Aniq ro'y berish kerak bo'lgan hodisani izlaymiz. Birinchi javob. Matematika darsida o'quvchilar jismoniy mashqlar bajaradi. Demak, bu mumkin bo'lmagan hodisa. Ikkinchi, Germaniya 2020 yilda futbol bo'yicha o'tkaziladigan jahon chempionatida g'olib bo'la olmaydi. Bu endi muqarrar hodisa, sabab 2020 yilda jahon chempionati bo'lmaydi, futbolda o'tkazilmaydi. Agar shu yerda masalan 2018 yildan oldin 2018 yilda deb aytganimizda, u holda u yerda u tasodifiy hodisa bo'lishi mumkin edi. Endi oxirgisi tanga tashlanganda uning gerb tomonini tushdi. Bu qanday hodisa? Bu endi tasodifiy hodisa. Uchinchi masala, birgalikda bo'lishi mumkin bo'lgan hodisani toping. Birinchi A javob, Karim va Salim shaxmat o'ynayapti. Karim ham Salim ham yutqazdi. Demak, bu birgalikda bo'lishi mumkin bo'lmagan hodisa. Ya'ni ikkalasi birgalikda yutqizmaydi. Biri yutqizishi, biri yutishi yoki durang natijasi bo'lishi mumkin. Ikkalasi birgalikda bo'la olmaydi. Ikkinchisi, ikkita o'yin kubiga tashlanganda birinchisida 6 ochko, ikkinchisida 4 ochko tushdi. Demak, bu birgalikda bo'lishi mumkin bo'lgan hodisa. Uchinchisi C javobda, Karim va Salim shaxmat o'ynayapti. Karim yutdi, Salim yutqizdi. Endi bu yerda aksi ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun bularni teng imkoniyatli hodisa deb baholaymiz. Endi quyidagi savollarni, demak, hodisaning 3 turiga ajrataylik. Birinchisi, yuqoriga otilgan jism yerning tortish kuchi natijasida yerga qaytib tushadi. Muqarrar hodisa. O'quvchi maktabga borishda matematika o'qituvchisini uchratdi. Tasodifiy hodisa. 2014 yil Sochi Olimpiadasi Rossiya terma jamoasi g'olib bo'ldi. Muqarrar hodisa. Amudaryoda suzib borayotgan suzuvchi oldidan mumkin bo'lmagan hodisa. Bo'lishi mumkin bo'lmagan hodisa. Qishdan keyin yoz keladi. Bo'lishi mumkin bo'lmagan hodisa.
Lotereya o'ynasangiz yutasiz. Tasodifiy hodisa. Demak, tasodifiy hodisaning bir turi bo'ladigan, birgalikda bo'lishi mumkin bo'lgan hodisalarning qaysi biri to'g'ri keladi? Birinchisini. Hozir ertalab, hozir qor yog'di. Birgalikda bo'lishi mumkin bo'lgan hodisa. Ikkinchisi, ertalab, hozir may oyi. Birgalikda bo'lishi mumkin bo'lgan hodisa. Uchinchisi, kech kirdi, quyosh chiqdi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Demak, bu birgalikda bo'lishi mumkin emas. To'rtinchi, odam uxlayapti, odam o'qiyapti. Demak, bu ham birgalikda bo'lmagan, birgalikda bo'la olmaydigan hodisa. Endi teng imkoniyatli hodisalarga to'xtalsak, masalan, tangani oladigan bo'lsak, bir tomonda gerb, bir tomonda raqam yoki son turadi. Demak, gerbning tashlagan paytimizda tangani tushish ehtimolligi bilan sonning tushish ehtimolligi teng imkoniyatli. Ikkalasida imkoniyatlar teng. Yoki bo'lmasa, masalan, o'yin kubigida bilamiz, 6 ochkogacha, 1 ochko, 2 ochko, 3 ochko, 4 ochko, 5, 6 ochkogacha imkoniyat bor. Ularning hammasining imkoniyatlari, tushish imkoniyatlari tashlaganda bir xil. Ularni ham teng imkoniyatli deyish mumkin. Agar, masalan, qutiga solingan 3 ta oqshar, 4 ta qorashardan oqsharning bittasini olganda oqsharning ehtimolligi qanday deydigan bo'lsak, endi bu yerda imkoniyatlar teng bo'lmaganligi uchun teng bo'lmagan imkoniyatli hodisa deb baholashimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.